Toptum. 80 metrelikdeki Asılbek milli tohumlarının 4. sam açıldı deyişkanıdır. Mahtaş yap diyor. Kedim ver biz atma saklayalım ha. Birincisiga ilik şurva. Oha ilik. Oğul akeni görüyorsun mu? Hı. Kuvvetten koyanda. Bu aşımga. Lüle kabo. Lekin bu sizga emas. O lo'li baronni ko'ryapsizmi? Bu ashinga. Menga ham shundan aytib qo'yasiz. Xo'p bo'la. Marhamat, lo'li kabo. Manga qara kelgin tor. Lo'li kabo bo'lmas, lo'la kabo. Tushundingmi? Xo'p. Ha, kelib ovora bo'lma. Men bu yig'ishtirgandagi paqlashkani olib ketaman. Mana u ham alyuminiy ekan. Buni ham olib ketaman. Aybi? Shur berdir. Bismillahi rohmanir rohim. Uyg'urlarman, anjanlarman, qo'g'irmalarman. Oylinglar xitob turib sakasini chiqar ekan. U nuqtaga kelyapsizmi? Bu asiga. Nega shularda? Xo'p bo'ladi. Dari. Menga mi? Yo'q aka, u vizalda nomzod mehmonlarni kutib o'tirgan deputat Ahmed deb ko'ryapsizmi? Albatta, Muhiddin Jabborovich. Har zamon nomzod mehmonlar ham kelib o'tiradi. Eshikni yopsangizchi. Shunaqa odamlar ham keladimi? Aka, orqangizga qarang, Gitler o'tiribdi. Ha? Yo'q. Aldayapsizlar, sizlar hali g'ayrat mo'ylov qo'yib, Gitler qilib qo'ygansizlar. Sinab ko'ramiz-da. Qo'y Gitler. Sen rostdan ham nemismisan? Ya, ya, ya. Unda hali ko'p mashinalarda nemisasiga nima deydi? Personen Kraftwagen. Unda hali xiyonat telefonlarga quloq tutadiganlar bor, Krasnushka. O'shani nima deydi? Telekommunikatsion Superwagen. Mana aka, mana tutsa bo'yi yetichar degani shu aka, yoqimli ishlar qilib bosing aka, bosing. Yashavor, Rasulbek milliy taomlari. Ha, mana manzil 3-mikrorayon. Makrodan o'tib, Pista bozoriga yurishda o'ng qo'lda.